Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Sizlar uchun stol stullarni eng arzon joyiga yetib kelganmiz. Bu yerda турецкий fason, турецкий хай-тек, joziba fason har xillardan tayyorlab berishaverar ekan. Xonadonlar uchun, mehmonxona, kafe, restoran, oshxonalar uchun eng arzon narxlarda. Bu yerda stol stullar boshlanadi 90 dollardan boshlanib, narxlari ko'tarilib boraveradi. 4talik, 6talik, 8talik, talablarga binoan 24talikkacha bemalol tayyorlab berishaveradi. Xo'sh, ha, bular турецкий fason o'ta zo'rdan hisoblanadi. Xohlasangiz pardangizga, обой ingizga moslab ham tayyorlab berishaveradi. Mana shu ko'rib turgan joziba fasondagi stol stullarning to'rttaligi, to'rtta stoli, bitta stoli, to'rtta yostig'i bilan birga narxi 90 dollar bo'ladi. Краска lari порошковый, o'chmaydigan, ko'chmaydigandan bo'ladi, xudo xohlasa. Xohlasangiz qora, oq, ko'k, молочный, qizillardan bemalol tayyorlab berishaveradi. Aytib o'tilgandek, rangi o'zgarsa, narxi umuman o'zgarmaydi. Доставка larga keladigan bo'lsak, kelishilgan holatda O'zbekistonda 12 ta viloyatga chiqarib yuborilaveradi. Xo'sh, bu турецкий fasonimizga keladigan bo'lsak, oltitalik, sakkiztalik, to'rttaligidan bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 240 dollar hisoblanadi. Mana shu oltitalik ko'rib turganlaring. Metall oyoq bo'ladi, концевой deyilar ekan, o'ta zo'r, baquvvatdan bo'ladi. Xohlasalaring qorasidan, mana shunday ko'k rangidan, undan tashqari молочный, siyoh rang, har xillardan tayyorlab berishadi. Narxi, mana shunisi narxi 240 dollar bir xil. To'rttaligiga keladigan bo'lsak, narxi, xo'sh, 1 990 000 so'm ekan. Mana shu ko'rib turgan to'rttaliklaring. Sakkiztaligi narxiga keladigan bo'lsak, 3 660 000 so'm bo'ladi. O'ta zo'rdan bo'ladi. Ustlari laminat bo'ladi. Bemalol suv to'kilib ketsa, artvorsalaring ham hech narsa qilmaydi. Oyoqlari zo'rdan, xudo xohlasa, yaltiroq краска bo'ladi. Ha, X bo'lgan bo'ladi. Порошковый ustidan yaltiroq краска qilinadi. To'rttalik jozibamizga keladigan bo'lsak, yo'q, joziba emas, турецкий fasonga keladigan bo'lsak, xo'sh, narxlari 175 dollar bo'ladi. Buni to'rttalik, oltitalik, sakkiztalik, 12talikkacha, ha, 36talikkacha bemalol tayyorlab berilaveradi. Mana shu ko'rib turgan, ha, турецкий хай-тек fasonlarning oltitalik, yo'q, sakkiztalik oppog'idan bo'ladi. Краска silari ham mana yaltirog'idan, xudo xohlasa, o'ta мягкий, yumshoqlardan bo'ladi. Aksariyat o'sha xonadonlar uchun, mehmonxona, kafe, restoranlar uchun olinyapti. Narxiga keladigan bo'lsa, 295 dollar sakkiztaligi hisoblanadi. Mana bu 12taligiga keladigan bo'lsak, 12taligini narxi 570 dollar. Mana shu 12taligini oladigan bo'lsangiz, доставка si vodiy Toshkent bo'ylab bepul bo'ladi. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishilgan holatda. O'ta zo'rdan bo'ladi. Xontaxtasi ikkiga ajraydi, bemalol uyingizga olib kirishga ham oson bo'ladi. Xohlasangiz qorasidan, oqidan, молочный, ko'k, qizil, farq yo'q. Rangini bemalol tayyorlab berishaveradi. Доставка sini aytib o'tdik. 12taliklari vodiy bo'ylab, vodiy Toshkent bo'ylab bepul. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishilgan holatda bo'ladi. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Dehqonobod, ya'ni Kominterndan bo'lyapti. Eldor kanalidan chiqdim desalaring, albatta chiroyli narxlarda скидка lar bilan qilib berishadi. Ekranni pastga telefon raqamlarini yozamiz. Kimda qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, stollar yoqqan bo'lsa, xarid qilishlaring mumkin. Mana shu videomizda stol stul izlagan, undan tashqari kafe, restoran ochmoqchi bo'lgan tanish bilishlarga jo'natib qo'ysalaring, kimgadir foydali, manfaatli bo'lib qoladi. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar.